Assalomu alaykum qadrdonlar. Universal mavzu kanalini doimiy kuzatuvchilari, bugun sizni e'tiboringizda Abloshkada nimani ko'rgan bo'lsangiz, ana shularni hozir narxlaridan tanishib chiqasiz. Adresini tushuntiraman. Namangan shahri 5-chi mikrorayonda joylashgan Yashil bozor nomli bozorning ichidagi eski bozor hisoblanadi. Videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval iltimos sizlardan, agar sizga malol kelmasa, bir dona like tugmachasini bosib qo'ysangiz, sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim. Qanonda boshladik. Agar siz tish oldirishdan qo'rqsangiz yoki yangi tish soldirish, tish oqartirish yoki protez sotib olish maqsadingiz boru, biroq yaxshi stomatolog qidirayotgan bo'lsangiz, eshiting. Rossiyaning Omsk shahrida o'qib va o'sha yerda ishlab kelgan oliy toifali vrach, stomatolog Olga Aleksandrovnani klinikasini tavsiya qilaman. Arzon, sifatli va eng asosiysi mutlaqo og'riqsiz xizmat ko'rsatiladi. Adres Namangan shahri, Islom Karimov ko'chasi 25-uy. Mo'ljal Do'stlikdagi talabalar turar joyini shundoq yonginasida joylashgan. Yoki ekrandagi nomerga telefon qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Sizlaringiz yaxshimi? Alhamdulillah, yaxshi. Xo'p, qattiroq gapiraverasiz. Mana tiska nech pul? 400 ming so'mmi? 400 ming so'm? Ha. Katta stan ekan-a? Ha. Tiskani. Xo'p. Mana bu nima, mana bu? Talda. Tal qotadirada? Pajaqchilarga. Qossi bilan qancha bu pajaqchilarga? Hozir nimalar kiradi bu? Qo'lingizga ko'rsatingchi. Mana unisi tros kiradi. Ha, trosi mana shu fondada korpusi. Bu mashhur. Ana nargis chi, nargis kimmaydi? Unisi aqda alohida adli. Mana shu ikkita narsa kirarkan-a? Ha. Nech pul o'zi? Mana unisi 350 ming so'm. O'zi 350 ming so'm. Ko'taradigan, mana unisi to'tta digani. Nech pul to'tta digani? Bu 400 ming so'm. Tros chi? Tros bilan birlada? Tros bilan 400 ming so'm, 350 ming so'm, nargis. 350 ming so'm. Mana bu chi, mana bu? Bular to'kirni tiski deydi, bular qo'lingizni ko'rsatingiz, hozir qaysi pul? 400 ming so'm, mana unisi 350 ming so'm. 350 ming so'm. Do'stlar, mana narxlar bilan ko'rayapsiz. Endi damkrat nech pul? Nega aytirish narxini aytsangiz? Yo, bu payon lampa. Payon lampa, ha. Ha. Uzoqdan bunday tiqib ishlatadigan bo'lsa. Ha, mana unisi, bulisi 1.5 tonnalik bulisi. Bulisi ham to'tta degani, mana unisi. Bu qancha ona set? Bulisi 400 ming so'm. 400 ming so'm, ha. Fonda ishi komplekt. A troslar qanchadan? Troslar 35 mingdan. Ha, tushunarli. Xo'p, endi uni to'plini uradiganini qancha hali kiydirib olib? 60 ming so'm. 60 ming so'm qancha? 40 mingga berasizmi? Ha, 50 mingga berib yuboraman. 50 ming so'm berib yuborasiz. Prujinalar qanchadan? Prujinalar 25 mingdan, nexron prujinalar, tok yutadi, suvarka apparat. 25 ming so'mdan-a? Ha. Mana qancha bu? Nechinchi yildiki bu? Bu nechinchi yildiki? Men choynak dedim buni. Ha, choyna. Bronzalikda. Bitta 40-chi yillarni anaqasi, xovos kelyapti. Ha, shuni ushlab. Qanchaga berasiz qisqasi? 140 mingga beriladi. 140 mingga berilgan. Xo'p, endi mana bular nima, mana bular? Bular signalda. Signallar nech pulda? Signallar 15 ming, 20 mingdan beriladi. 15 ming, 20 ming so'mdan. Shundaymi? Ha. Xo'p. Endi mana bu qancha, mana bu gantellar? Gantellar mana 10 kiloligi 220 ming. Shuni qo'lingizga ko'rsatingiz. 10 kiloligi 220 ming so'm. Mana ular 90 ming so'm, unisi 60 ming so'm. Mana jupi 150 ming so'm. Bu 8 kiloligi. 8 kiloligi? Ha. Ha. Mana bu 16 kilolik tosh qancha? 16 kiloligi toshlar 160 ming so'm. 160 ming so'm. Mana g'ildirak qancha? 80 ming so'm, masalan. 80 ming so'm. Mana bu nech kiloligi? Bu ham 16 kiloligi, bu kichkinaroq, bu 150 ming so'm. 150 ming so'm. Ha. Xo'p. Xo'p, mana bu teska nech pul? Bu teskani 60 ming so'm deymiz. 60 ming so'm deymiz, 50 mingga beramiz. 60 ming so'm deb 50 ming so'mga berishar ekan. 40 ga berasizmi? 45 ming, 50 mingga beriladi. 40 ga berasiz. Xo'p, 40 ga berib oling. Ana qo'lingizdagi. Bulisi 70 ming, 70 ming so'm, 60 mingga beramiz. Nima uchun bulisi qimmatroq? Bulisi ozgina ochiladi-da, bulisi sal ko'proq ochiladi. Ko'proq ochiladi-da. Endi ana qaychilarni ham tanishtiring. Mana gazovoy ključi 60 ming so'm deyapmiz. Ha, sovetskiy bu. Sovetskiymi? Ha. Ana qaychi. Mana razvodnoylar 25 ming so'm. 25 ming so'm. Mana ključlar ham 15 ming, 20 ming sotiladi. Mana temir qaychilar 35 ming so'mdan beriladi. Yaxshi kelsa-da? Ha, temir qaychi-da. Temir qaychi. Ha. Mana egovlarni 20 mingdan beramiz. 20 ming so'mda. Ha, mana kuvaldani 60 ming so'm deyapman. 60 ming so'm, ha? Ha, 50 mingga beramiz. Mana bu qaychilarchi?
Hozirgi bu ham hozirgi temir qaychilar ha. Bulisi ham osha 35 ming so'm, 40 minglar beriladi. 35 ming so'm, 40 ming so'm. Endi mana bular, ha, mayli. Ha, bu katta guluchlar sal qimmatroq, 25 ming, 30 ming sotiladi. 25 ming, 30 ming? Mana prijonalar 20 mingdan beriladi. Bular ham yangi ishlamagan SSR-nikidan. Yumshoq. Mana bular nima, mana bular? Bu bular drel, ruchnoy drel. Bularni 35 ming so'm, 40 ming so'm sotiladi. 35 ming so'm, 40 ming so'm? Ha. Mana rayberlar tokerni stanoy ikki. Bularni 20 ming, 15 ming, 10 ming holatiga beriladi. Mana bu nima bu? Bu mana shu haqida ko'proq tushuntiringchi. Bu ham osha pajaqchilarni ta'lim deydi. 3.5 tonnalik bu. Og'ir yuk ko'taradi o narsa bu. Ha, bu yuk nech kilogrammgacha ko'taradi? Yuk ham ko'taradi, asosan tortadi-da bu. Tortadi. Ha, pajaq kirganlarni qaytib chiqadi-da, bag'dan yili bu zanjir, mana yetti, mana zanjir ham mana mashinaki. Hozir zanjir, mana bu sepa, mana bu sep, mana ilmo. Mana shu ikkita sep. Ha, komplekt mana shuniki. Buni narxini 3.5 million deyiladi, kamaytirib beriladi. Qancha? 3 millionga berasizlar? Sal balandroqqa beriladi. Sal balandroqqa. Omalar ishlamagan, zublar ham hali o'sha kraskasi bilan, seldor bilan turgan. Ishlatilmagan, o'sha SSR davrida chiqqandan. Sizlarda qo'y junini oladigan bormi? Ha, bor. Mana bular shikliga. Ha, mana shundan ko'raylik, narigi yana bitta bor ekan, keyin ko'ramiz. Bular robotchi, bular troslik, turbanetiga tros ulanadi, axir motor bo'ladi. Uni to'kligi ham bo'ladi. SSRnikimi bu, qayerniki? Bu ham SSR ekan. Sovet paytiniki. Ha, Sovet paytiniki. Nech bo'ladi shuning narxi? Bu 200 ming so'm, mana ular zapchas. Mana 200 ming so'm deganingizni davomi bormi, hali ishlanib-planklari? Yo'q, davomi yo'q. Osha ag'ini qo'yib yuborganda davomi bor bo'lsa, sal motor bo'ladi. Bu faqat o'zini o'sha mashinkasini kallasi yeganda ushladi. Ha, kallasi xolos. Ha, trosligi yo'q. Mana ulari tishlari mashina, mana shu tishlari. Ha. Mashina bu ham yangi ishlamagan, hali ishlatilgan chaqlatib. Xo'p, mana bular zapchaslar qanchadan? Bular har xil manla 50 ming so'm, 60 ming so'm holatiga qarabdi. Endi biz ko'ramiz. Xo'p, mana ko'ramiz. Ana bu qo'y junini oladigan yangisi ekan-a. Yuringchi, o'taringchi. Ha, bilsa ham yangisi biz hali ishlamagan. Mana azizlar, ko'pchilik kommentariyada qo'y junini oladigan haqiqiy rossiyski apparat kerak deyishadi. Mana shu o'sha sovet paytida ishlab chiqarilgan, to'g'rimi? Ha, mana mana shuni blok pitaniyasi. Mana shu bilan birga yuradi-da. Bu 220 ga yurmaydi. Qancha bu? Buni 3.5 million deyamiz. 3.5 million so'm ekan. To'g'ri, 500 ming so'mdan 1.5 million so'mgacha sotishadi magazinda. Lekin men uni haqida gaplashdim. Juda tez buzlar ekan ular Xitoyniki. Lekin mana bular esa sizga uzoq vaqt xizmat ko'rsatadi. Ya'ni qancha qo'yingiz bo'lsa, sorry, qo'yma, hammasini junini olaverasiz. Biroz qimmatroq, lekin bu ishlamagan shikliga. Yo, bu hali ishlamagan. Seldorlar bilan. Kim bilan so'rasam, mana shu narsani ko'rsatdilar. Ishlamagan, yangisidan saqlab qo'yilgani bor deganlar, mana shu shikli o'sha. Qanchaga berasizlar 3 million so'm deganingizni? 3 million 300 liraga beriyorlar. 3 million o'zigachi? 3 million o'zida bo'lmaydi. Rabochisini sotyapti 3 million. Xo'p, mana bu karnay qancha? Karnayi 250 ming so'm ham. 250 ming so'm? Ishlaydimi bu? Ha, ishlasa kerak biz. Kerakmi, ishlaydimi? Ishlatib ko'rmaganmiz-da. Ana kishilarmiki mana nima deysiz? Ishlarmiki mana bu? Ishlaydi, yangi turibdi. Yangi turibdi, ishlaydi. 250 ming so'm dedingiz-a? Ha. Masjidlarga yoki biron bir joylarga qo'ysa yaxshi bo'larkan-a? Ha. Tushunarli. Xo'p, buni zapchaslari ham bormi? Ha, buni zapchaslari mana mashina ichida. Tishlari anaqa zublari yiyilib qolsa, almashtiriladi-da bu ishlari. Agar qo'lingizga sotib olsa, mavodo biron bir narsasi bo'lsa, mana shu yerdan zapchasi yana bor ekan, to'g'rimi? Ha, zapchasidan bor. Lekin bu uncha-munchaga buziladi olmasa bu? Yo'q, yo'q, bu ko'paymaydi. Agar mavodo birovniki buzilgan bo'lsa, boshqa narsada sizlarda zapchas toplangan. Zapchas bor. Ha, bu yangi ishlamagan, hali bu zapchaslar hamda. Ha, yiyilmagan, hali qo'yilmagan-da. Tushunarli. Kanistr qancha ekan? Kanistrga 50 ming so'm beriladi. 50 ming so'm necha litrli bu? 20 10 litrli ekan. 10 litrli ekan, kichkina ekan. Mana bu yashiq nimaga ishlatiladi? Ha, u kulishdon instrumentni yashir.
Ne 110 misam diyor mu? 110 misam mı? Mana ne mi mana? Mantkozan. Mantkozan ha. Tevet tevet sevan. Şuradaki cimbilleri varo. Teki teki yok. Kaç bu? Bu ne 100 misam mı verdiler? 100 misam? Ha teki teki borsa 150 mi verdiler? Mana bu ne mi mana bu? Bu maşı aparat ama şu koyucu olan onu aparatı da. Kallagi öz kallagi yok o mana. Onun kallagini koysa bo'lmaydi mi? Mana bu kallaklar. Shlankasi yo'q ekan-a? Shlanka qo'ysa bo'ladi. Bitta ustiga berib yasatish kerak ekan-a, bir-biriga. Ha, haligi bir-biriga soydinit qilib, 220 ishlaydi bu. 2 ta pazaga ishlaydi, 320 ga, 220 ga. Qadimi choynak qancha ekan? Ha, bu tok choyna, bu 60 ming so'mga beriladi ishlaydi. Ha, qaynatadimi? Ha, qaynatadi. Pilosos qancha sotyapsizlar? Pilosos ashi 150 ming so'm. Rabochiy ishlaydi bu? Ha, rabochi, ikkalasi rabochi. Manasini quli yo'q haliga, chotkasi bilan quli yo'q. Bunisini hammasi bor ekan. Buni hammasi stayo, bu 220 ming so'm. 220 ming so'm ekan. Kasulkachi. Kasulkani 25 mingga beriladi. 25 mingga. Mana bu termiz ekan, qadimgi. Ha, termiz, ha, bu ham qadimgi ovqat termiz. Aha. Noyob termizlar. Narxini ayting. Narxi 50 ming so'mga beriladi. Biz narxiga qiziqamiz, chunki obunachilarning hammasi narxini bilishi kerak-da. Bozordagi narxdan xabardor bo'lish kerak. Xo'p, mana bu kulchilarni ham bir tanishtirib o'raring. Ha, amakim ham tomosha qildilar. Anular qanchadan mana bular? Qo'llardagi. Bular 15 mingdan beriladi. Ha, mana ulusi 10 ming so'm. Hali ishlatilmagan SSR davrida chiqqan. Ha, Sovet paytidagi kulish anaqalarman. Ha, bular proska gubtsimi, nima deydi? Proska gubtsi, ha. Onisi iskana. Qaydadir iskanada qolib ketgan ekan. Iskanalar qanchadan? Iskanada 15 mingdan beramiz. 15 ming so'mda. Mana bular qanchadan endi? Bularni optim beriladi 10 ming, 5 ming. Karta kichikligiga qarab. Egov qancha mana egovlar? Egovlar mana yumaloqlari sal qimmatroq. 20 ming bo'lsa, mana ular ham 15 ming so'm, 10 ming so'm beriladi. Qancha ekan shu? Mana amaka o'zi qulog'im tagida gapirgani uchun eshitmay qoldim. Ha. Mana bo'lsa 15 ming, 20 ming bo'lsa, mana ular sal ozorroq yuradi, 3 burchak, 4 burchaklari. 10 ming. 15 ming. Hazmurga qarab. Xo'p, bu yerda nima qolib ketyapti endi? Pochta hamas. Nomeringiz mana shu yerda jivoy qilib aytib o'ray. Nomeringiz nechchi? 91 346 13 10. 13 10. Shu nomeri? Ha. Shu nomerga telefon qilib gaplashishadi sizlar bilan. Yoki yashil bozorga kelib, mana shu eski bozorga sotib olishlari mumkin. Mana bu qancha ekan? Ha, bu chot 25 ming so'mga beriladi. 25 ming so'm. Mana bu biktadigan qancha? Ularni bankga biktadigan. Ha, akkuratga u 20 mingga beriladi. Mana bu nima mana bu? Bu ham ashi nimadir narsa ekan. Chart ekan. Qadimiy bu ham. Mayitiga tosh qo'yib turib, tosh qo'yib, aylantirsangiz, pichoq mochoq chaqlaysiz, mana bag'ini o'rnatib qo'yasiz. Pompon o'rnatib qo'yib, kichkina. Qancha sotyapsiz arzonmish qilib? Ha, bu 50 ming so'm. Mana bu chi mana bu? Bu ham 10 ors qadigan. 10 ors qadigan? Ha. Mana chiqadimi hozir bu? Ha, rezvesi bor, mana shu yerdan to'lib, mana shu yerdan bo'shatiladi. Ta'lim. Ba'zi nima tushadi? Setka yo'q. Mana mana shu yerdan so'ngida setka suv olganmiz. Bo'lib turib, kamchiligini to'ldirsa bo'ladimi, bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Setka qo'ysa bo'ldi, mana shu yerda. Yo'q, o'sha narsa topiladimi keyin shuni shunga mos. Ha, topiladi, topiladi. Mana shu yerni qisqansa, aqlasiz. Qanchaga berasiz shuni? Buni 100 ming so'mga beriladi. 30 ming so'mga. 100 ming, 100 ming. Tushunarli. Xo'p, biz deyarli hammasi bilan tanishib bo'ldik. Mana bu narsani gapirib qo'ying, mana shu. Ha, bu tir-tir deydi. To'rtada bu? Ha, qisqani. Ishlaydi bu? Ha, remini yo'q, yo'g'laverish kerak bu. Yo'g'lasa bo'ldimi? Ha, yo'q. Yo, kamchiligi bor. Yo'q, yo'g'laverish kerak. Remini qo'yish kerak, anaki. Bo'ldi. Narxi 35 ming so'mga beriladi. 35 ming so'mga. Xo'p, bu yerda endi talli, ha, ko'rishdi, ko'rdik. Xo'p, demak, bu yerda hamma narsani ko'rib bo'lindi. Ustolcha stollar. Bu qancha o'n stollar? Stollarni 50 ming so'mdan beriladi. 50 ming so'mda? 100 ming so'm ekan-ku. Amak 100 ming so'mda. 100 ming so'm ekan. Obrich qancha obrich? 25 ming. Obrichcha 60 ming so'mga beriladi, nerjavakali. Tushunarli. Do'stlar, mana shu bozorda endi Namangan shahridagi eski bozor mana. Tomosha qilinglar. Mana bozor. Xo'p,
Dostlar mana shu yerda ko'rsatuvni uje mana shu yerda yakun yasaymiz. Deyarli mana bu yerdagi narsalarni ko'rsatib oldim. Keyingi ko'rsatuvlarni kutsana. Yangi narsalarni ko'rasizlar. Hozircha esa xayr, sizlar bilan xayrlashaman. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha salomat bo'linglar.